Nyu-Yorkda Buxoro yahudiylari nimalar bilan band? Muhabbat Shamayeva hamon faol, hali ham kuylaydi. Shashmaqomni Amerikaga tanitgan san'atkorlar. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Sovet ittifoqi davrida Buxoro yahudiylari O'zbekistonda san'at sohasida juda faol bo'lgan. Mustaqillikdan so'ng ularning aksariyati AQSh va Isroilga ko'chib, shashmaqom singari musiqiy janrlarni yangi vatanda targ'ib eta boshladi. Odil Ro'zaliyev Nyu-Yorkdan bu hofizlar davrasidan hikoya qiladi. Mana senga olam olam gul O'zbekistonda Muhabbat Shamayevani tanimaydiganlar bo'lmasa kerak. San'atkor mamlakatni salkam chorak asr oldin tark etgan bo'lsa-da, xalq uning qo'shiqlarini hanuz sevib tinglaydi. Ko'chalar, ko'chalar, oydin ko'chalar. Buncha ham go'zalsiz qaydin ko'chalar. Ko'chalar, ko'chalar, oydin ko'chalar. Muhabbat Shamayeva ko'plab Buxoro yahudiylari kabi Nyu-Yorkning Queens rayonida yashaydi. Ijodni tashlamagan marhum turmush o'rtog'i, O'zbekiston SSRda xizmat ko'rsatgan artist Ilyos Mallayev asos solgan maqom ansamblining faol ishtirokchisi. Muhabbat Shamayeva O'zbekistonga so'nggi bor 2011-yilda bordi. O'zgarish, katta o'zgarish. Binolar, magazinlar, odamlar joyi kengan, juda chiroyli. Qayda kirmasangiz, restoranlarga kirdik, juda stollarni yasab, yeb, juda ma'lum. Xush kelibsiz, xush kelibsiz, juda hamma joyda mehmon bo'ldim. Ortoq otajonimning uyida, Sherali Jo'rayevning uyida, Sultonpasha xonning uyida, Gulbahorning xonning uyida, Mohir Asadovning uyida. Hamma joyda mehmonga meni chaqirishdi, u yoqqa bu yoqqa xizmat qilishga. Men vobshim приятно полезно, в общем, men juda xursand bo'lib keldim. Maqom ansamblining yana bir a'zosi Tamara Katayeva, Mulokandov sulolasining davomchilaridan, O'zbekiston va Tojikistonda ijod qilgan. Мы самые счастливые люди артисты, потому что моя творческая деятельность. Biz san'atkorlar eng baxtli odamlarmiz, chunki sevimli mashg'ulotimiz bilan shug'ullanamiz. Men ijodimni Dushanbe shahrida boshlaganman. O'zim Samarqandda tug'ildim. Ota-onam Xalq ma'rif komissarligi qoshidagi Buxoro yahudiylari teatrida artist bo'lishgan. Kasbim hamshiralik bo'lsa-da, taqdir taqozosi bilan ularning izidan ketdim. Amerikada yaratilgan maqom ansambli bilan butun dunyoni, butun Amerikani aylanib chiqdik. Agar yaratgan senga iste'dod bergan bo'lsa, uni o'z xalqingga ulashgin. Mana shu bizning missiyamiz. Yaratganning tuhfasini ulashish. Biz orqali esa odamlar o'zbek, tojik, Buxoro yahudiylari san'ati haqida o'rganyapti. O'zbekiy iskustvo, otajitskiy iskustvo, a buxarskiy evreyskiy iskustvo. Это очень замечательно, потому что здесь очень хорошо нас принимают. Yoshlarimiz ham san'atga qiziqadi, deydi Muhabbat Shamayeva. Hozir современный nima ham национальный эстрадада biz Tamaraxon bilan biz tanilgan. Endi hozir chiqayotgan, hozir
استرادانه قایل مقام کل بطور انگلیس تل داده اسم اسپان تل داده اسم من قسم نرگیز ملایبا گلی بادام گلی بادام کی برای خدی نورستی از درگی درای راج ملایف من اغلم جدا جو تانقلی گیتار چی چالده هم اشلا چی جدا زور современный уям дира вот а как её так народные ашлячилардан Рошельджон Рубинов Рошельджон Рубинов Хавасов and Малаков Muhabbat Shamayeva va Tamara Katayeva Amerikada o'zbek va tojik tadbirlarida doim xizmatda Наше счастье, что мы продолжаем петь. Я себя чувствую, как будто я в Узбекистане. Hali ham sahnaga chiqayotganimiz katta baxt. Bu yerda o'zimni xuddi O'zbekistondagidek his qilaman. Atrofimda o'zbeklar, tojiklar, tatarlar, qozoqlar, koreyslar, yahudiylar, ruslar, ruschada so'zlashamiz. Amerikada ekanimni his qilmayman. Faqat shu Manhattanga borib, osmonopar binolarni ko'rganimda, nahotki Amerikada bo'lsam deb qo'yaman. Uyim, odamlar, dugonalarim shu yerda. Hali ham qo'shiq aytayotganimizdan men va Tamaraxon juda baxtlimiz. Men har bir chiqishimni o'zbekcha qo'shiqdan boshlayman. Odat tusiga kirgan. Chunki men O'zbekiston estradasining artistiman. O'zbek san'atkoriman. Певица эстрадного оркестра, узбекская певица. Eng so'nggi maqom ansamblining Ezro Malakov asli Shahrisabzdan. Yoshligidan maqomga qiziqadi. Katta ustalardan saboq olgan. Amerikaga 1992-yilda kelgan. Chekim hajr ufro kiyimlar turamlar. O'g'lim Robert Malakov degan doktor kelgan edi. Endi bizlar ilojimiz bo'lmadi, bolalar hammasi ketdi. O'zbekistondan majbur bo'lib shu bolalarimiz bilan yashaylik bir joyda deb keldik. Lekin O'zbekistonni biz esdan chiqarmaymiz. Nega? Deganda kinlik qonimiz to'kilgan joy biz uchun eng aziz, biz uchun eng qimmat O'zbekiston davlati. Nega deganda ota-bobolarimiz manzili ujada qop ketdi. Har yili biz u yerda boramiz. Ezro Malakov ham maqom ansamblida kuylaydi. Maxsus maktabda yoshlarga bilimlarini ulashmoqda. Yoshlar orasida hozir men o'zimizni milliy Buxoro yahudilarining kitobi bor, Aytu, religiozni deyishadi. Men shunga hozir katta maktab ochdim. Unda shashmoq qomam o'rgatayapman. Unda o'zimizni milliy tavrodimizga aytayotgan narsalarni ham o'rgatayapman. Shu narsalar yo'qotmasligi uchun men shuni kitobini qilganman. Uni O'zbekistonda do'stimiz Otanazar degan professorimiz bor. Juda olim odam, hamma narsadan xabari bor. Shu odam bilan maslahat qilib katta kitobni 7 ta diskim bilan chiqarganman. O'shalarda hozir men yosh avlodga o'rgatayapman. Pachti 140 ta yosh bolalar mana qo'limda shular ta'sil olyapti. Ular maqomlardan ham parchalar aytiladi. Yaqinda 75 yoshimda men Ufari Uzol degan bir qo'shiqni o'zbek so'zi bilan uzoringdan nuri ey ayondur ayon degan ashularni bolalarga o'rgatdim. Mani konseptimga shular aytishdi. Uzoringdan urey ayondur ayon Kendin kunu oy nishondur nishon Ana endi hozir bu yerda bizlar o'zbek san'atini hamma vaqt qayerda bormasak oldin o'zbek ashulasini aytamiz maqomlardan aytamiz Rushel Rubinov degan Xopiz bor. Xo'sh, biz bor, Xavasov degan yosh yigit bor. Ular hammasi shashmaqomni juda puxta biladi. Yaxshi aytiladi, yaxshi aytadi.
Ezra Malakov yaqinda 75 yoshini qarshiladi. Buxoro yahudiylari jamoasi katta konsert uyushtirib berdi. 2006-yilda Ilyos Malayevning 70 yilligi ham keng nishonlangan edi. Bunday tadbirlar nafaqat taniqli hofizlarning hurmati uchun, balki milliy san'atni yosh avlodga meros qilib qoldirishda ham muhimdir. Odil Ro'zaliyev, Nyu-York shahridan, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Qo'shma Shtatlardagi vatandoshlar ularning bu yerdagi hayot haqida saytimiz va YouTube'dagi kanalimizda lavha va dasturlarimiz juda ko'p. Istagan paytingizda ko'rishingiz mumkin. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Hozir esa xayrlashamiz. So'nggi yangiliklar tahlili ham saytimiz va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. O'qing, tinglang, tomosha qiling. Oilangizga faqat xush xabarlar tilab qolamiz. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.